Hammasi kechagidek ko'z oldimda turadi. Kulganing, qarashing yuragimni o'g'irladi. Sen bilan oddiy kunlar ham bayramdek edi. Bugun esa o'sha joylar menga begona bo'ldi. Sevgi haqida ko'p gapirdik, orzu qurdik, bir-birimizga ishonib osmonlarni surdik. Lekin nega oxirida yo'llar ayrildi? Ikki yurak yaqin turib nega uzoqlashdi? Men aytmagan gaplar ichimda qolib ketdi. Yubormagan xatlarim telefonimda qotib ketdi. Bir "Qalaysan" degan so'z ham yetardi balki. Ammo g'urur ikkovimizni yengdi sekin sekin. Endi tunlar uzoq, tonglar sovuq. Yurak uradi-yu, ichim bo'm-bo'sh. Oramizda sukunat, gaplar aytilmas. Ko'zlarda dard bor-u, ammo tan olinmas. Sevgimiz o'lmadi, faqat yo'l topolmas. Sen borsan xotiramda, lekin qaytolmaysan. Oramizda sukunat, muzlagan nafas. Sen ketgan eshikdan kirar faqat havas.